Men Samarqand viloyati Katqo'rg'on shahrida 1997-yil 19-fevral kuni tug'ilganman. Ismim Pardayev Inomjon Azatulla o'g'li. 2021-yil 10-may kuni ijtimoiy tarmoqlarda video tarqatdim. Alisher Navoiyni siymosini masxara qilib, bu ishimdan juda ham qattiq pushaymonman. Buni buncha nima darajaga bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Men juda ham katta xato qilibman. Butun O'zbekiston yuzini yerga qaratibman. Hammalaringizdan chin yurakdan kechirim so'rayman. Men bu darajaga bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Qilgan ishimdan juda ham qattiq pushaymonman. Kechirishlaringizni so'rayman. Iltimos qilib. Kechirasizlar. Katta-o'rmon shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tergovchisi leytenant Bozorboyev Alishon Berdimov bo'ldi. 2020-yil 10-may kuni o'sha internet ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni TikTok, WhatsApp, Telegram, Instagram ijtimoiy tarmoqlarda Katta-o'rmon shahrida yashovchi aksini shaxs o'zini shu jamiyatdagi noqonuniy xatti-harakatlari bilan tarqatgan video roligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha hozirgi kunda Katta-o'rmon shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Katta qo'rg'on tashab qo'ying, Alisher degan bacha qabul qilinglar. Rahmat. Anaqasini ko'rding, ma'tretini. Aliga tushlik qo'shdi zo'rat chiqdimi? Ali. O'zing yertama. To'rtta sima. Ali, Ali. Ali aka to'rtta aka, biroz Assalomu alaykum. Aka salom alaykum. Aka Navoiyga pochta bordi. Bora olib ketamiz. Mana savunni Navoiylik bachalar berib qo'ygan aka. Ular hali ham suv qo'ydi aka. Hamma joyga tuflab yurganmiz aka. Ketgan anshirlar katta qo'rg'onlik ballar yana sakrayapti. Biror narsa qilaylik. Ko'rdim, savun jo'natibdi-ku. Shunga qarab o'tiribman. Ya, o'sha savunmi bu? Ha. Bir sira ishlatgan ekanlar-da. Bu yerda ayt to'tta.